Онкология бөлімге бардық, полициясына бардық, бұлар яна химия таблеткасын бұйырды, Ташкент шаһарынан таблеткасын алып келіп ішкіздік. Ішкеннен кейін 1 минутта 15 мәрте 16 мәртеден көнейін деді. Қоя қолдан қалайын сонда. Жолдан бері ілді, әбейді бұлар. Жолдан бәрі ілді, әбейді бұлар. Жолдан бәрі ekranlarda murojaat uchun keltirilgan raqamlar asnosida sof savdo o'z mahsulotlarini sizlarga taqdim etadi. Gijjaga qarshi kurashmoqchi bo'lsangiz, tanadagi og'riqlarni yo'qotmoqchi bo'lsangiz, shu o'rinda semirmoqchi yoki yozmoqchi, muskullaringizni chiroyli qomatga ega bo'lishni xohlasangiz, agarda sizda urologik muammolar yuzaga kelgan bo'lsa yoki da bo'lmasam 100% ishonchli soch soqol o'stirish vositasini izlayotgan bo'lsangiz, sof savdo o'z mahsulotlarini sizlarga taqdim etadi. Ekranlarda chiqib turgan murojaat uchun taqdim etilgan raqamlarga hoziroq aloqaga chiqing. Assalomu alaykum, hurmatli musofirdagi yurtdoshlarimiz, barchalaringizga sog'lik salomatlik tilab qolamiz. Mana xudo xolasa o'sha Bag'dod tumanidagi Bek Sultonni ham uyiga yetib keldik. Bu ukamiz bo'ladi. Xudo xolasa o'z ish faoliyatlarini yaqinda boshladi. Xudo xolasa siz azizlarning ko'magiga muhtoj. Xudo xolasa bir duo taraflama qo'llab-quvvatlaysizlar degan umidamiz va kanalini xudo xolasa opisaniyada qoldiraman inshaalloh. Rasul TV deb kirsalaring bemalol shu ukamizni kanali chiqadi. Xudo xolasa bu ukamiz ham o'sha bizning yo'nalishimizda yaxshilik qilishlik yo'nalishlarda biz bilan birgalikda xudo xolasa inshaalloh. Qani biz obunachilarga nima deb qo'yasiz endiki? Kanalimizni doimo kuzating Bek aka. Faqat Bek aka. Kanalimizda doimo qoling, aktiv bo'ling. Xudo xolasa bu ukamiz hayajonlanadi, ozgina syomkalarga chiqqani uchun shu kanalni nomini ham esdan chiqarib qo'ydi shekilli. Rasul TV bu aka ukamizning kanali. Xudo xolasa inshaalloh endi xonadonga tashrif buyuramiz. Kiramiz, holatni bilamiz. Xudo xolasa siz azizlar duo taraflama yordam berasizlar va mamlaq taraflama qo'llab-quvvatlaysizlar degan umiddamiz inshaalloh. Assalomu alaykum, opa yaxshimisiz? Sizmisiz? Yaxshimisizlar, Xudoga shukr. O'zlar yaxshimi? Va akasimi deyman-a? Sog'lar yaxshimi? Sizmisizlar? Yaxshimisizlar? Rahmat. Xo'jayiniz telefon qilsam, ko'tarishman ajdan etdim. Deputat bilan gaplashib turib, yordam beringlar. Ha, Xudoga shukr, sekin keling. Kimadimi? Mashhurbek Toshkentda. Xudo xolasa keladi yana. Keladi. Yuring, nafas. Ichkaridami? Mana shu yerda, ishga qadamga, deb yotibdi.
Ye, uke, qalaysiz, savollaringiz yaxshimi, tuzukmisiz? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qalaysiz, baba? Yaxshi. Ancha yaxshimisiz, tuzukmisiz? Yotibsizmi charchamasdan? Nima gaplar endi? Yaxshi. Hamma yaxshimi? O'zingiz yaxshimi? Duolar qildingizmi yana biz ketganimizdan keyin ancha? Hamma alatsi. Aziz yurtdoshlar, mana o'sha Bog'dod tumaniga, Cho'rindi qishlog'iga ham yetib keldik. Xudo xolasa mana o'sha oila tashrif buyurdik. Bek Sultonning holatlari, ahvollari haqida xudo xolasa batafsil gaplashamiz. Juda ham ko'p obunachilarimiz tarafidan juda ham ko'p duolar bo'ldi. Xudo xolasa inshaalloh kimdir mablag' tarafnoma yordam berdi. Barcha-barchalariga rahmat aytib qolamiz. Inshaalloh xudo xolasa shu ukamizni tuzalib ketish yo'lida ihson qilganlarga, duo qilganlarga, shu yaxshilik yo'lida biz bilan bir qadamda bo'lib harakat qilgan insonlar uchun mingdan ming rahmat. Mana xudo xolasa hozir onalardan bir suhbatini olamiz. Assalomu alaykum opa. Assalomu alaykum, kelinglar uka. Yaxshimisiz? Yaxshi o'tiribsizmi? Yana bir bor salomlashib qo'yaverasiz. Rahmat. Sizlar qachon ishlayapsizlarmi? Mana bugundan keldilaringiz, bolamni yana xabar olgan, rahmat. Buning uchun shunchalik xabar olibsizlar. Telefonlarda eshityapman, rahmat. Bolam yana kuni kecha mazasiz qochib, yana boshlari og'rib, bittasi bilan oyoq qo'llarini qolab chayapmiz, mazasi bu qanchagina. Uzoqdagi musofirlarimizga rahmat. O'zbekistondagi barcha yurtdoshlarimiz ham telefon qilishib, mablag' tomonidan yordam berishyapti, rahmat buning uchun. Bolajonim yashab ketishga hamma duo qilyapti, buning uchun katta rahmat deyman men hammaga. Xudo xolasa, xudo xolasa, inshaalloh mana telefonlar bo'ldi dedingiz. Ha, ilohim, tanijon sog' bo'lsin. Ha, bir odam keldi deganda ham aytuvdingiz telefonlashganimizda. Qayerdan kelishdi? Rossiya shahridan bir yigit telefon qilib, opajon, bolangiz mazasi yo'q ekan deyishdi, yordam beramiz. Allohdan birinchi so'raymiz deyishdi, mablag' tomonidan ham yordam beramiz deyishdi. Ukam olib borib berishadi. Kechqurun soat 10:30 chiqsam shu yigit ketdi, opajon. Bolangizga shifo bersin deb $100 tashlab ketishdi, rahmat. Buning uchun ilohim o'shalarda musofirdagi yurtdoshlarimiz hammasi sog' yurisin, bolalarini baxtiga, oilasini baxtiga sog'-salomat yurisin. O'shalar qatori meni bolajonim ham sog' yursin ilohim. Allohdan so'rayman, hammaga rahmat. Ilohim xudo xolasa shifosini beradi biz yurtdoshlarimiz. Inshaalloh, xudo xolasa duo qilishyapti, mana ihson taraflamay yordam berishyapti, lekin bir holat bo'yicha shu efirda ham gapirib o'tmoqchimanki, video davomida ham o'sha xo'jayinlaringiz bilan telefonlashdim. O'tgan kunimi, kecha kunimi shu bir mazalari yo'q deyishdi. Nimadir holat bo'ldi deyishdi. Qanday holat, o'sha shoshilinchdamiz deyishdi. Kechqurunlarda mazasi qochdi, yana Qo'qon shahriga onkologiya bo'limiga olib bordik, bolnitsasiga olib bordik. Ular yana ximiya tabletkasini buyurdi Toshkent shahridan. Tabletkasini olib kelib ichkizdik. Ichgandan keyin 1 minutda 15 marta 16 martadan ko'nayin dedi. Oyoq qo'llarni qolaymiz bolajonim. Yordam beringlar, tabibi bolam. Joy namoz yo'qsa yonimizga kelib o'qiyapti o'zi. Uzoq qilsin umrimni. Xudo xolasa hammasi yaxshi bo'ladi inshaalloh. Bizni ko'rib turgan yurtdoshlarimiz barchasi qo'llab-quvvatlaydi xudo xolasa. Onajon hech xavotir olmang. Xudo xolasa eng avvalo duo. Ilohim, mana shu yurtdoshlarimizga barcha O'zbekistonga mablag' tomonidan duo qilgan tomonidan katta minnatdorchilik bildiraman men hammasiga. Ilohim, hamma qator meni bolam ham sog'lom bo'lib yursin ilohim. Parvardigordan so'raymiz. Siz akalari bo'lasin Bek Sultonni? Akalari bo'laman. Musofirdek yurtdoshlarimiz sizni ham ko'rishyapti. Rahmat. Allohimizdan menga avvalo duo qilib, Alloh sizlarni so'rasin. Biz faqat mo'jiza yapmiz. Sog'ayib ketishga hamma Allohdan so'raymiz. Rahmat. Rahmat. Inshaalloh. Ukingiz haqingizda fikringiz qanaqa, ukingiz haqida? Bo'jonimga hammadan yordam so'rayman. Xudo xolasa musofirdagi yurtdoshlarimiz barchasi yordam berishadi inshaalloh. Sberbank karta xususida qo'ydik opa.
Taklarım juda ham chiroyli fikrlarini bildirib yozishdi. Rahmat. Mablag' tomonidan yordam beramiz deyishdi. 16000 rubl yig'ib hozircha. Xudo xohlasa yana ishlariga omad tilayman mana shu kajonlarim. Akajonlarim, taklarim. Rahmat sizlarga. Ilohim omad bersin. Sog' yurishsin musofirliklarda hammalari. Mana shu duo qilganlarga hammasiga minnatdorchilik bildiramiz. Ilohim. Operatsiya jarayonlari xususida o'tgan safar kelib gaplashuvdik o'zingiz bilan, o'sha Germaniyada doktor bor deyotgandingiz. Undan keyin g'ani tog'am bilan bir ko'chada endi xo'jayinlaringiz ozgina syomka holatida xijolat bo'laman, hali endi xijolatchilikda ham yomon taraf bas-u, gapira olmayman deganlar uchun xudolasi xo'jayiningiz bilan maslahat qilgandi, o'sha oldin Germaniyada operatsiya bo'lishligi kerak ekan, yana hozir xuddi o'sha yerda ekan, lekin umuman boshqa soha bo'yicha o'zlaring bir qidirib topsizlar. O'sha xususida aytsangiz. O'tgan safar dotsent o'sha professor bilan gaplashdik. Bolalar bo'limi bor ekan alohida ekan u joyda. Ekspertlar uchun ular ham yordam berishlarini aytyapti. Mablag'ni kamaytirdik, ozgina bola tuzalib ketsa bo'ldi bizga. Ular ham tomondan yordam berishyapti. Iltimoslar. Ha, Germaniyadagi doktorlar ham yordam berishyapti. Professorlar ham mana shu Chorinda qishloq bitta student bor, o'sha bola bilan ham gaplashdik. Dotsent topishdi. O'sha gaplashdi. U yoqdan bizga telegramdan xabar keldi. 12000 yevro deyishyapti. Allohdan so'rayman. Birinchi o'rinda sizlardan xudo. Hammalaringga omad tilayman. Sog' yuringlar doim musofirlikdagi darslarda iltimos yana bir bor. Mana shu bolaga yordam bersalaring. Xo'sh. O'sha Germaniya davlatida bo'layotgan operatsiyasini o'sha topdilaringiz, o'sha student bola yordam berdimi? Ilohim inshaalloh. Endi hozir qachonga va qaysi paytga deyildi endi? Qanaqa natijalar bo'ladi? Nimalar kerak bo'ldi hozir? Nimalar jo'natdinglar? Bunda barcha analizlarni Toshkent shahridagi neurologiyada olingan analizlarini, MRT xulosalarini hammasini Toshkentda barcha xulosalarni olib Germaniyaga internet orqali jo'natdik. O'sha student bola bizga o'sha dotsent vrach bor ekan. Ana o'sha vrachga ko'rsatgan edi. Tezlik bilan qilinish kerak, operatsiya jarayonini tezlikda o'tkazish kerak. Hamma mablag'larni summada nima qilib jo'natishdi bizga internetdan. Ana shu mablag'lar yig'ilish bilan tezroq borishimiz kerak. 10 oygacha bolangni nima qila olmaysan, 10 oy muhlat qoladi senga. Qancha tez bo'lsa o'shancha yaxshi deyishdi. 10 oy muhlat qo'ydim. 10 oydan 10 oy kech qolasan keyin. Ha, 10 oydan keyin juda ham kuchli o'sib ketadi deyapti. Yurganiga turganiga ishonmagan tezlik bilan qiynadi. Ha, deyapti. Faqat biz mablag' qilyapmiz, xolos. 12 ming yevro deyildi. Endi bu dollarga hisoblagan bo'lsak, 15 ming, 16 ming bo'ladimi hozir? Shunaqa dollarga endi hisoblaganimizda 15 ming 16 ming dollar bo'lar ekan. Chamasi bilan hisoblaganimizda, xudo xolasa aniq summasini ham o'zimiz musofirda yurtdoshlarimiz bir hisoblab ko'rishadi, xudo xolasa inshaalloh. Endi bu Bek Sultonning akasidan nima gaplar eshitamiz endi, xudo xolasa musofirda ko'rayotgan yurtdoshlarimizga, musofirda yurgan akalarimizga, ukajonimga katta-katta duolar, katta-katta yordamlar kutyapmiz. Ularga minga bersin ilohim. Xudo xolasa. Xudo xolasa inshaalloh yaxshi bo'lib ketsa men ham sizlarga xudo xolasa inshaalloh yordamimda ham iman. Xudo xolasa. Xudo xolasa. Kelajakda maktabdan chiqib o'sha ham ishlayapman ukajonimga. Kattadan katta pul kerak ekan ilohim akalarga yordam so'rayman Allohdan. Xudo xolasa. Xudo xolasa yordam bersin. Eng asosiysi o'sha dildagi yaxshi niyat, xudo xolasa bizni obunachilarimiz, bizni ko'rib turgan yurtdoshlarimiz, vatandoshlarimiz, xudo xolasa duo qilishdan hech qachon charchamaydigan obunachilarim ham bor, xudo xolasa bu insonlar duo qilishadi, mablag' tarafidan yordam berish. Alloh omadlarini bersin. Alloh yo'lda qilganlar ehsonlari eng bo'lsa ilohim bolam uchun. Rahmat hammalaringga yurtdoshlar. Xudo xolasa inshaalloh. Sizga berganlaring million million bo'lib qaytsin xudodan. Mana bolam katta bo'lyapti, xudo xohlasa ikkovi ham yordam beradi hammaga. Sizlarga o'xshagan yigitlar bo'lib yetishsin ilohim. Inshaalloh.
Xudo xolasi Bek Sulton tuzalib ketadi-da, Bek Sulton, to'g'rimi? Ha, deb qo'ying. Ilohim, inshaalloh. Bizni ko'rayotgan yurtdoshlarimizni duo qilsangiz, vatandoshlarimizni shu yerda uzoq yurtda yurgan yurtdoshlarimizni inshaalloh bir duoingizni olasiz. Ilohim. Mana shu bizni ko'rayotgan barcha yurtdoshlarimiz, musofirdagilar, meni bolamga yordam qilgan barcha insonlar omadlaringni bersin, sog' yuringlar musofirdagilar. Meni bolamga bersinlar sizlarga Xudo Allohim. Million bersin ilohim, Allohdan qaysin, mendan qaytmasa ilohim, parvardigorim, hammalaring sog' yuringlar ilohim, omadlaringni bersin. Meni bolamga duo qilishdan charchamanglar ilohim. On Alloh. Bek Sulton, qalaysiz keyin? Yaxshi. Yaxshi bo'layapsizmi? Aziz yaxshim, kecha ayizlar esa qo'rqitibsiz-ku. Kasal bo'lib qoldi. Kechqurun bilan qo'rqib ketdim-da, bildingizmi? Chaqirsam, tushadi qo'yib tamam. O'zim bilaman, ona bilib tushib. Nima bo'ldi kecha? Nima bo'ldi? Yana-chi? Boshingizdan og'ridi-yu, qo'lingizga bosim bo'lsa. Ha. Keyin nima qildingiz? Ayog'im og'riyapti. Ayog'im og'riyapti. Duolar qilyapsizmi? Joy namozlariga yotib duo qilyapsizmi? Ha, nima deb duo qilyapsiz? Hamma tuzalib ketsin. Menga ham shifo bersin, deyapsiz. Deyapsiz. Umrimda sog' qilsin. Ha. Bu Rossiyada ishlab yurgan akalarni ham duo qilib qo'yapsizmi? Nima deyapsiz? Ha, Rossiyada, nimalarda ishlab yurishadi, musofirda yurishadi, uzoqlarda yilar. O'rmonlarda nimalarda ishlashadi-yu, bilasizmi? Ha? O'sha akalarni ham duo qilyapsizmi? Ular siz rosa duo qilishyapti. Videoyingizni ko'rib rosa duo qilishib, Bek Sulton tuzalib ketsin, ilohim Alloh shifo bersin deyishdi. Siz ham duo qilib qo'yapsizmi ular? Nima deb duo qilyapsiz? Ha. Hamma tuzalib ketsa, opam ham tuzalib ketsa, akalarim ham tuzalib ketsa, opam ko'p bo'lsin, omadini bersin. Omadini bersin deyapti. Deyapsin. Haligi sheringiz turibdimi esingizda? Aytib bering-chi. Onajonim, mehribonim, siz gul bo'lganingizda men bahorim, ko'zim ochib sizni ko'rdim, siz tufayli inson bo'ldim. Men mala deysiz. Qachon yotlavdingiz bu sherdi? Qachon yotlavdingiz? Bog'chamda. Bog'changizda? Nech kunda yotladingiz? Yo bir kunda yotlab qo'ydingizmi? Bir kunda yotlab. Bitta shu sherni bilasizmi? Boshqa sher ham bor? Nima sher bor boshqa? O'zbekiston Respublikasiga xizmat qilaman deydi-da bu, ha? Ha. Aytingchi? O'zbekiston. O'zbekiston Respublikasi. Ha. Xizmat qilaman. Ha, askar bo'lasiz, xudo xolisa, to'g'rimi? Tank minasizmi, chegarada turasizmi endi? Qaysi biri? Yo, ot minasizmi? Tank minasiz. Voy. Tankda yurib vatan himoya qilasiz, to'g'rimi? Malatsi, malatsi. Oxirgi yodlagan she'ringiz qaysi bo'ldi? Oxirgi yodlagan she'ringiz. Onajoningiz bo'ldi. Ayiq polvon degan she'ri bor, deyapti akangiz hozir. Ayiq polvon zo'r hayvon deb beraman. Ayiq polvon zo'r hayvon. Lapan. Asal. Asal. Yishga chaqqan. Yishga chaqqan. Lapan. Lapan, lapan yuzadi. Ha. Masha medvedni ham ko'rasizmi? Masha medvedni? Ayiqcha, ayiq bilan hali qizcha bor-ku, multfilm. Ko'r. Ko'rmaganmisiz? Masha medvedni? Zumrat va qimmatchi? Zumrat va qimmat multfilmi. Ko'rganmisiz? Qaysi biri yaxshi bo'ladi? Zumratmi, qimmatmi? Zumrat yaxshi bo'ladi, to'g'rimi? Ha, bilasak yana. Yana qaysi ertaklarni bilasiz? Qaysi ertaklarni bilasiz, yana? Bo'lsa. Voy, yana chi? Tulki. Ha.
Ha? Böyle. Ha ha. Şu hala. Şu hala? Ha, yaşı, yaşı. Ali, Layla degan multfilm bordi, ko'rganmisiz? Qaysi multfilm? Ha. Kesel babası. Anne.